Jismoniy va jangovar tayyorgarlik oyligi doirasida Andijon viloyati ichki ishlar organlari xodimlari o'rtasida merganlik musobaqasi o'tkazildi. Hozir shu haqda. O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirining tegishli farmoyishiga asosan joriy yilning noyabr oyi ichki ishlar organlarida jismoniy va jangovar tayyorgarlik oyligi deb e'lon qilindi. Ushbu oylik doirasida Andijon viloyati ichki ishlar organlari xodimlari o'rtasida ham turli tadbir va musobaqalar tashkil etilmoqda. Xususan Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi va uning quyi tizimlarida xizmat qilayotgan ayol xodimlar va erkak xodimlar o'rtasida merganlik musobaqasi o'tkazildi. Musobaqa avvalda xavfsizlik qoidalari to'g'risida atroflicha ma'lumotlar berildi. Shundan so'ng 16 ta shahar tumanlardan kelgan ichki ishlar organlari xodimlari o'zlarining merganlik mahoratlarini namoyish ettilar. Yuqori saviyada bo'lib o'tgan musobaqaning g'olib va sovrindorlari diplom hamda esdalik sovg'alar bilan taqdirlandilar. Ayol xodimlar o'rtasida merganlik musobaqasi bo'lib o'tdi. Bunda faxrli 3-chi o'rinni egalladim. Yanada o'z ustimda mustahkam ishlab, kelgusi musobaqalarda faxrli 1-chi o'rinni olish uchun o'z oldimga maqsad qilib qo'ydim. O'tkazilayotgan bu kabi musobaqalar ichki ishlar xodimlarining jismoniy va jangovar tayyorgarligini oshirish hamda kutilmagan holatlarga shayligini ta'minlashda qo'l kelishi bilan ahamiyatlidir. Hozirda Andijon viloyati ichki ishlar organlarida jismoniy va jangovar tayyorgarlik oyligi doirasidagi tadbirlar davom etmoqda.